Endi logaritmik funksiya bo'limini boshlaymiz. Dastlab logaritm tushunchasini beramiz. Logaritm o'zi nima? Mana quyidagi misollarda tushuntiramiz. Logaritm 2 asosiy operator nima degani? Buni topish uchun biz 2 ning nechanchi darajasi 4 ga teng bo'ladi degan savolga javob berishimiz kerak. 2 ning qaysi darajasi 4 ga teng bo'ladi? Nechanchi darajasi 4 ga teng bo'ladi? 2 ning 2-chi darajasi 4 ga teng. 2 ning kvadrati 4 ga teng. Demak logaritm 2 asosga ko'ra 4 2ga teng ekan. İkinci misol. Logaritm 2 asosga ko'ra 2. 2 ning qaysi darajasi 2ga teng? 2 ning nechinchi darajasi 2ga teng? 2 ning 1-chi darajasi. 2 ning 1-chi darajasi 2ga teng. Demak, logaritm 2 asosga ko'ra 2 1ga teng ekan. Navbatdagi misol. 2 ning nechinchi darajasi 8ga teng? 2 ning 3-chi darajasi 8ga teng. Demak, mana bu son 3ga teng ekan. 4-chi misol. 5 ning nechanchi darajasi 1ga teng? 5 ning 0-chi darajasi 1ga teng. 5 darajasi 0 teng 1ga. Demak, bu logaritm 5 asosga ko'ra 1 0ga teng ekan. Logaritm 3 asosga ko'ra 1 taqsim 3. 3 ning nechanchi darajasi 1 taqsim 3ga teng? Minus 1-chi darajasi. Chunki 3 darajasi minus 1, 1 taqsim 3ga teng. Demak, bu logaritm minus 1ga teng ekan. Logaritm 9 asosga ko'ra 3. 9 ning nechinchi darajasi 3 ga teng? 9 dan ildiz ostiga ildiz chiqarsak 3 ga teng. Yoki boshqacha qilib aytganda 9 ning 1 taqsim 2-chi darajasi 3 ga teng. Demak, logaritmda umuman demak, umumiy ko'rinishda mana bu mana bunday qilib yozishimiz mumkin. Logaritm a asosga ko'ra b yoki b ning asosga ko'ra logaritmi deb aytishimiz mumkin. Bu yerda a va b sonlar quyidagi shartlarni qanoatlantiradi. A va B sonlar musbat va asos 1ga teng emas. Asos A 1ga teng emas. Demak, mana shunday sonlar uchun biz logaritmni logaritm to'g'risida aytishimiz mumkin. Logaritm A asosga ko'ra B degani bu shunday C soniki A ning C-inchi darajasi B-ga teng. Ya'ni A darajasi C teng B-ga. Ya'ni buni hisoblash uchun A ning qaysi darajasi B ga teng degan savolga javob berishimiz kerak. A ning demak shunday sonki, shunday esa sonki A ning C-inchi darajasi B ga teng. Bu yerdan bevosita biz quyidagi tenglikni yozishimiz mumkin. C ning o'rniga logaritm A asosga ko'ra B ni qo'yib, A darajasi logaritm A asosga ko'ra B teng B tenglikni yozishimiz mumkin. İfadalarni soddalashtirishda bu tenglik juda ham keng qo'llaniladi. Buni eslab qolamiz. Demak, bu yerda muhimi a bir xil. Logaritmning asosi bilan bu asosi bir xil. Shunda demak, mana bu songa teng bo'lar ekan. Mana misol ko'raylik. Mana quyidagi misolni ko'rib chiqaylik. 7 darajasi 1 qo'shib logaritm 7 asosga ko'ra 2. Biz buni ikkitaga ajratishimiz mumkin. Teng 7 darajasi 1 ko'paytirib 7 darajasi logaritm 7 asosga ko'ra 2. Okay. 7 darajasi 1 7 ga teng. Mana bu asoslar bir xil 7 7. Mana bu formulaga ko'ra a bo'lganda b ni yozishimiz kerak ekan. Demak 7 7 bo'lsa, demak 2 ga teng ekan. Natijada biz 14 ni hosil qilamiz. Shunday qilib mana bu ifoda 14 ga teng ekan. Endi logaritm tarifidan bevosita kelib chiqadigan quyidagi tengliklarni ko'ramiz. Birinchisi, logaritm a asosga ko'ra 1. Bu yerda a yuqorida aytib o'tilgandek musbat va 1 ga teng bo'lmagan ixtiyoriy son. A darajasi 1 a ga teng. Demak, ixtiyoriy a da bu tenglik bajariladi. Mana misollar ko'raylik. Logaritm 4 asosga ko'ra 4 1 ga teng. Logaritm 7 asosga ko'ra 7 1 ga teng. Demak, a ning o'rniga ixtiyoriy son qo'yishimiz mumkin. Demak, bu yerda bir xil bo'lsa, demak 1 ga teng bo'ladi. Ikkinchi misol. Logaritm a asosga ko'ra 1. 0 ga teng. Chunki a darajasi 0, 1 ga teng. Mana misollar ko'ramiz. Logaritm 5 asosga ko'ra 1. 0 ga teng. Logaritm 9 asosga ko'ra 1. 0 ga teng. A yuqorida aytilgandek musbat va 1 ga teng bo'lmagan ixtiyoriy son. Shunda logaritm a asosga ko'ra 1 0 ga teng bo'ladi.
Navbatdagi formulamız A logaritm A asosga ko'ra A darajasi C C ga teng. Misollar ko'ramiz. Logaritm 3 asosga ko'ra 3 darajasi 0.6 0.6 ga teng. Logaritm 7 asosga ko'ra 7 darajasi -1/2 -1/2 ga teng. Birinchi misolda C ning o'rnida 0.6 kelyapti. 0.6 A'nın oranında ise 3 geliyordu. Bir de A'nın oranında 7. Muhimi bu formülada asas bulan marabı yerdeki son bir kıl buluş gerek. İkilesi. Bu halde demek bu logaritmin kıymeti bana bu derecede son geteyim olaydı. -1/2 bu marabı halde.